Sharof Rashidov mustaqil O'zbekistonning emas, Sovet mustamlakasidagi O'zbekistonning rahbari edi. Shuning uchun u Moskvadagi Kremlning mas'ul mulozimlarining ko'ngliga yo'l topishga majbur bo'ladi. U bor bilimi va tajribasini ishga solib, mehnat qilish bilan birga Sovet hokimiyati va kommunistik partiyaga sodiq edi. Aks holda bu lavozimda uzoq ishlay olmasdi. Shunday bo'lsa ham, Sharof Rashidovning har qadami jiddiy nazoratga olingan. Uning kimlar bilan uchrashishi, nimalar haqida suhbatlashlari bir daqiqa ham Kremlning e'tiboridan chetda qolmagan. Shunday bo'lsa ham baribir u o'z xalqining manfaatlari yo'lida xizmat qilishdan chekinmagan. Rashidov bu ulug' simo, dunyoviy simo. O'sha davrning ulug' davlat arboblari 80-chi yillarda 3 rayonni, 4 ko'l, yuridik illiqala tumanlarini shu al brigada boshliqlarini deb aytaveraylik, o'sha nomon bilan shularni qishloq xo'jaligi xodimlarini tumanlar aktivlarini rayonlar deyilardi. Shularni yig'ib katta yig'ilish qilib ketganlari esimda bor bu. Ana shu paytida hamma gapi esimizda qolgan bir so'zni aytganlarda men shunday tilaymanki bir yigitning bir insonning mingta do'sti bo'lsa kam, bitta dushmani bo'lsa ko'p. Shu bitta dushman ham o'sha insonda bo'lmasligi uchun harakat qilaylik. Xalqimizni farovonligini qilaylik degan gaplari hali o'sha quloqimning tagida turibdi bu. Rashidovdagi, masalan, Moskvani hayratga solgan, u bilan hisoblashgan jihatlari birinchisi mehnatkashligi, ikkinchisi nihoyatda keng bilimlar egasi bo'lganligini. Nikolay Baybakov degan SSR Gosplanini, ya'ni Davlat reja qo'mitasini bir 30 yil boshqargan, o'sha Sovet ittifoqi ministrlar sovet raisining o'rinbosari bo'lgan, umuman o'sha sobiq ittifoqni iqtisodiy blokini boshqargan juda katta iqtisodchi Nikolay Baybakovni 93 yil o'sha chiqqan xotiralarida u bitta fakt aytadi. SSR tarixida deydi, ekonomikani, ya'ni iqtisodiyotni juda chuqur bilgan ikkita rahbarga men tan beraman deydi. Birinchisi deydi SSR ministrlar sovetining raisi Aleksey Nikolayevich Kosygin va ikkinchisi O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy komiteti birinchi sekretari Sharof Rashidovich Rashidov deydi. Baybakov juda katta iqtisodchi. SSRday qudratli davlatning ekonomikasini ushlab turish uchun 30 yil rahbarlik qilish uchun juda katta salohiyat kerakdir O'zboy. Mana shunday odam Rashidovga tan beryapti. Holbuki Sharof iqtisodchi emas edi. Iqtisodchi emas. O'tgan asrning 80-chi yillariga kelib, zo'ravonlikka asoslangan Sovet saltanatining poydevoriga dars keta boshladi. Partiyaning bosh rahbari Leonid Brejnevning uzoq muddat rahbarlik lavozimida qolib ketishi mamlakat iqtisodiy-ijtimoiy hayotida turg'unlik davrini boshlab berdi. Zimdan taxt talashishlar uchun kurash boshlandi. Brejnevning o'rniga asosiy da'vogar bu Yuriy Andropov edi. Dastlab u Brejnevning yaqinlarini, keyinroq esa bosh kotibning o'zini yo'qotishga kirishdi. SSSR KGBsining birinchi o'rinbosari Tsvyugin Semyon Kuzmich o'z joniga qasd qiladi. Holbuki u Brejnevga juda yaqin va Andropovning o'rniga da'vogar inson edi. Undan keyin esa kommunistlarning bosh mafkurachisi Mikhail Suslov Kremlning bosh shifokori Chazovning qistovi bilan shifoxonaga yotqiziladi. Vaholanki Suslov o'zining sog'lig'ini hech kimga ishonmas, shifokorlar faoliyatiga shubha bilan qarardi va shubhasi o'rinli chiqdi. 3 kun ichida Suslov vafot etadi. Kremlning bosh shifokori Yevgeniy Chazovning shubhali harakatlari haqida keyinroq so'z yuritamiz. Do'stlarini o'zi aytayapti. Rashidov Moskva bilan muloqotda odob doirasidagi xushmuomalalik va ikkinchi qat'iyatlikni doimo birinchi o'ringa qo'yardi deydi. Keyin deydi, Rashidovdagi xushmuomalalik bir tomonlama bo'lmasdi deydi. U ikki tomonlama. Rashidovga ham juda katta hurmat, ehtirom bilan o'sha Brejnevdan tortib Kosyginggacha, ya'ni partiya rahbari, hukumat rahbari, boshqa markaziy komitet sekretarlari, Sovet ittifoqini o'sha ministrlari hammasi Rashidov bilan deydi, juda xushmuomala gaplashardi deydi.
Hurmat bir tamallama emas dedi. Пока Рашидов руководил республикой, Ташкент преобразился. Из обычного среднеазиатского города он превратился в жемчужину Востока. Тот индустриально-промышленный комплекс, которым сегодня располагает Узбекистан, тоже был в значительной мере создан при Рашидове. Именно при нем были освоены урановые и золотые месторождения пустыни Кызылкум. Именно при Рашидове вокруг шахт, прорытых в адских условиях безводной пустыни, были построены горно-металлургические комбинаты и города. Наваи, Учкудук, Заравшан, десятки других населенных пунктов. 1982-yilda Toshkentga kelgan Brejnev reja bo'yicha aviatsiya zavodiga boradi. Ammo u yerda ko'ngilsiz hodisa ro'y beradi. Kutilmaganda Brejnevning boshiga og'ir narvon qulab tushib, qattiq tan jarohati oladi. Zudlik bilan unga tibbiy yordam ko'rsatilib, muolaja qilinadi. Ammo bu jarohat keyinchalik uning o'limiga sabab bo'ladi. Aslida bu hodisa tasodif emas. SSSRning bosh josusi Andropov va uning O'zbekiston KGBsi boshlig'i Melkumovning Brejnev va Rashidovga uyushtirgan suiqasdi edi. Lekin o'sha paytda har ikki arbob tirik qoldilar. Ammo 1982-yilning noyabr oyida Kremlning bosh rahbari Brejnev olamdan o'tadi. Ana shundan keyin Sharof Rashidov shoqollar to'dasida qolgan yolg'iz sherdek xavfli raqiblar bilan kurashish uchun bir o'zi maydonda qoldi. Unga nisbatan ta'ziqlar, ig'volar kuchaydi. Yegor Ligachovga o'xshaganlar quturgan itdek unga tashlanganda ularni martlarcha siltab tashlay oldi. Melkumovni Sharof Rashidovning o'zi Brejnev orqali Brejnevni ko'ndirib, mana shu lavozimga qo'ydirgan. Keyin 82-yillardan boshlab, hatto 81-yillardan boshlab Melkumov tinmasdan o'zini shefi bo'lgan Andropovga ma'lumot yetkazib boraveradi. O'zbekistondagi bo'layotgan ishlar to'g'risida. Menimcha shu ham bitta sabab bo'lgan Andropovni ozgina Rashidovga nisbatan fikri o'zgarishiga. 83-yilda mana shu tozalashlar, tartib o'rnatishlar boshlangandan keyin, O'zbekistonga hujum boshlangandan keyin buni Melkumovning komandasi qiladi. Ali desantchilar kelmagan. O'zbekiston DXKsi Buxoroda bir jinoiy ish ochadi. Jinoiy ish ochilgandan keyin kimlarni hibsga olish kerak? Lekin bu paytda qoida shunaqa ediki, kattaroq lavozimdagi kishilarni hibsga olish uchun albatta partiya organini roziligi kerak edi. Rashidovni ruxsat bermasligini bilishgandan keyin bu missiyani Grekovga topshirishadi. Bu O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy komitetining ikkinchi kotibi edi. Unga shart qo'yishadi. Mana shu ishga bosh qo'shasan, hammasi joyida bo'lsa, seni eski ishingga tiklaymiz degan shart qo'yiladi. Bu ham to'g'ridan-to'g'ri Andropov tomonidan aytilgan gap. Shunda Grekov Rashidov safarda yurgan paytida haligi mansabdorlarni hibsga olish to'g'risida ruxsat berib yuboradi. Rashidov safardan qaytib keladi. Qarasa ahvol bunaqa. Kim ruxsat berdi? Grekov ruxsat berdi. O'sha zahoti Grekovni ishga oladi. Bunga ham qanoat qilmasdan Melkumovni ishga oladi. Grekov ham, Melkumov ham Andropovni odam. Savol tug'iladi. Rashidov bunga qanday jur'at qildi? Qanday epladi? Va Andropovni roziligisiz bu ikkita odam ishdan olinishi mumkin emas edi. Eng qizig'i ikkalasi ham yana chet elga jo'natib yuborildi. Rashidov shunaqa odati bo'lgan. Shu O'zbekistonga ziyon keltirishi mumkin bo'lgan odamni nima qilsa ham O'zbekiston SSRdan chiqartirib yuborgan. Mana sizga jur'at. Yuriy Andropovning Sharof Rashidovga nisbatan murakkab munosabati har qanday insonni chuqur o'yga toldiradi. Sirtdan qaraganda ular o'rtasida hech qanday ziddiyat yo'qdek, uzoq yillik safdosh, yaqin do'stdek ko'rinsa-da, Andropovning ayrim qaltis harakatlari uning o'ta xavfli dushman ekanligini fosh qilib qo'yardi. Sharof aka Xorazmdan turib Andropovga telefon qilib Yuriy Vladimirovich, mana O'zbekistonni birinchi viloyatda davlatga paxta topshirish planini bajardi. Boshqalari ham xudo xohlasa yaxshi bo'ladi degan paytidagi uning munosabati.
Mişi, bunu biz bunu hammasını hali tekşirip görəmiz. Mənim oldumda şahsan cevap verirsen, deyip hırınlap kuluşları, telefondaki kegen tavuşları bu da hammasi. Bu insonga bo'lgan, Sharof Rashidovga bo'lgan, ularni o'sha paytdagi munosabatini yaqqol ko'rsatib turardi. Bu kechirasiz-ku, kasallikni so'rayapsiz, sog'ligini so'rayapsiz. 10 barobar chandan sog' odam, baquvvat odam bo'lay degan bo'lsa, bunaqangi nima deysiz, bosimdan keyin. Bunaqangi bosimdan keyin 70'larga borib qolgan insonni psixikasi, ruhiyati yoki boshqa sichilay oladimi? Endi e'tiboringizni muhim bir jihatga qaratmoqchimiz. Sharof Rashidov viloyatlarga chiqqanlarida ko'proq poyezd yurganlar va mana shu vagon kishiga doimiy hamrohlik qilgan. So'nggi lahzalarda mana shu poyezdda Sharof Rashidov hayot bilan vidolashganlar. Endi Sharof Rashidovning o'limi bilan bog'liq turli xil gap so'zlar tarqalib ketdi o'sha paytda. Kimdir aytdiki, Sharof Rashidov o'z joniga qasd qilibdi, chunki Andropov bilan munosabatlari yomon edi dedi. Kimdir Sharof Rashidov soppa-sog' odam edi. U o'limi tabiiy o'lim emas. U uyushtirilgan bo'lishi mumkin dedi. Xullas, nima bo'lganda ham O'zbekistonni 25 yil boshqargan va o'zbek xalqini mehr-muhabbatini qozongan Sharof Rashidov olamdan o'tdi. Xo'sh, bu odamlar orasidagi gaplar nechog'li haqiqatga yaqin? Haqiqatan ham Sharof Rashidov tabiiy o'lim topgan edimi yoki uning o'limi uyushtirilgan edimi degan savolga bugun javob izlaymiz. Sharof aka o'limidan 2.5 kun ilgari Xorazmning Shovot rayonida uchrashdik. Bir malda biz boruvdik Sharof aka paxta paykalining ichida yurgan ekan. Asta borib operatorga aytdim, ket tepadan turib, obshe planlarni olib turgin dedim. Borib turdik, bir malda chiqib keldilar. Paykaldan chiqib keldilar-da ko'rib qolib, qachon keldinglar dedi. Dedim, Sharof aka avvalambor uzr, kech qoldik. Yo'q, yaxshi dedi. De, keyin qo'llarida paxtani chanog'idan chiqarilgan bir qismi turibdi. Haligini olib, mana ushlab ko'ring dedilar. De sanadilar, har bitta dolkada bir 7-tadami qanchadan chigiti bor. O'zbekning paxtasini sifati past deyotganlar kabinetidan chiqmasdan gapiradigan odamlar. Bizni paxtamiz o'sha paytda men shuni aniqlashim kerakki, Amerikada o'tgan xalqaro ko'rgazmada oltin medal oldilar dedilar. Mana siz ko'rgan paytingizda u kishini sog'lig'i, yuzlari, gap-so'zlari kasal o'ladigan odamga o'xshagan holatlar bormadi? Yo'q. Moskva, Kremldan tez-tez telefon qo'ng'iroqlari ba'zan oshkora, gohida zimdan bo'layotgan bosimlarning kuchayishi Sharof Rashidovning ruhiyatini tushirib, kayfiyatini buzilishiga olib kelgan. Ayniqsa 6 million tonnalik paxta rejasining bajarilishi qiyin bo'lgan 1983-yilning boshidan kuz oyigacha bo'lib o'tgan voqealar uning hayot sog'lig'iga salbiy ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Ana shunday kunlarning birida Moskvadan SSSR Ministerlar Kengashi raisining birinchi o'rinbosari Haydar Aliyev Toshkentga kelib, Sharof Rashidov bilan qisqa muddatli ko'rishadi va o'zaro nimalarnidir gaplashadi. Bu uchrashuv Rashidov hayotidagi eng sirli voqea sifatida talqin etiladi. Endi ana shu jumboqli uchrashuv tafsilotlarini o'rganishga kirishamiz. Madaraka bilan rahmatlik uchrashdim, u qamoqdan chiqib kelgan paytlar edi. Ancha gurun qildik Xudo beganib bilan. Ana shu haqqimda men Turkistonda bir sahifa bo'lib maqolam chiqdi, Rashidovning so'nggi kunlari degan. Rashidov so'nggi paytda sog'lig'i sababli alohida poyezdda kelib, biror joyda choy ichmaydi, madaraga aytadi, biror joyda suv ichmaydi, o'zining shaxsiy oshpazi bozordan xarajat qiladi, o'zi pishib beradi. Chuqur parxezda. Chunki kunman aylanadilar, keyin olib borib vagonga tushiradi, telefonda bo'ladi, bu yetuchkada ana shunaqa bo'lgan. Kayfiyati ancha yaxshi bo'lgan. Xorazm birinchi bo'lib to'ldirish kerak. 29 oktyabr bugun keladilar. SSR hukumatining o'rinbosari, vitse-premyer Gaydar Aliyev Toshkentga kelayotgan ekan deb spets maxsus samolyotda uchib ketadi. Uchib ketishdan oldin Madaragadan sizda Labasevichning
Xivanın Zəbt Qılınışı deyən kitabı var ekan. Bu da katta kitab. Eskiden hiç Özbek dilinde başka basılmagan. Sürməyə berib durun dedi. Mədərəkə də var ekan. Mədərəkə verdim dedi. Tarixə qızıbdı, nə başa düşdünməsən. Alıb getdi dedi. İsmail aka Şərəf Rəşidovun ölüm bilan bağlı hər xil gəplər var da. Ayrımlar aytdı ki, Haydar Aliyev kep ket Toshkentə. Osha kelgəndə nimadır degan bölüşü mümkün degan. Oşanda siz bolğansınız, şun istəyinçi, nə bolğan? Mən bolğanman oşanda. Haydar Aliyev Moskvadan uçup geldi. Bizler hamamız aeroporttaydık. Onu kütüb aldık uşerda. Bir azaları kütüb aldık. Sonra uğraşırdı, ikalası çekege çıktı. Bir saat, 10 minut ikalası gaplaştı. Neme gaplaştı bilmedim. O zaman Sonra uğraşırdı, nastrayı yok oda. Kayfiyeti yaşamaz? Yok, nastrayınız yok oda. Hareketi yakışamaz oda. Aytaslarga rahmat deb, hamam bilan xayrlashib ketdi Sharof Rashidov. Men shu bitta narsani o'ylayapman. Shu Gedralish hamma haqiqatni aytib bergan. Bu Andropov nima qilib to'xmat qilgan bo'lsa, Sharof Rashidov ustidan Gedralish hammasini aytib bergan. I aytgan, menimcha ehtiyot bo'l deb aytgandilar. Gedir Aliyev bilan Sharof otaning munosabatlari yaxshi bo'lganmi? Juda yaxshi. Gedir Aliyev u ham juda ajoyib odam. Eng ko'p yaxshi ko'rgan bu o'zbek xalqini. Bu o'zbek xalqi uni shirka bo'tdi o'zini qarindoshdek. Mana shundayda. Shuning uchun Sharof Rashidov ustidan shunaqa yaxshi gaplar aytiveradi menga. Juda yaxshi. Lekin aytayapmanki, shu haqiqatni aytgan. So'nggi chiqqan taxminlarga qaraganda 6 noyabr tug'ilgan kuni shu vaziyat shunaqa. Sharof Rashidovic kulağa kuygan verdiğinde Andropov sizge bir de nöbetteki Lenin ordenini belirlediler. 11. Lenin ordeni, 10 Lenin ordeni alın, İnköp Lenin ordeni alın. Şu bilen pensiyeyi uzatadılar. Siz indemin nöme kılavarın, vaziyet şuna kadar aytkan. Ertelep Samot'ta kayıtıp gelirdi. Kayfiyeti yok dedi. Oturup çay içtik dedi. Gelderler üstü gördüm, Vietnam'a gidip kuzatıp kaydım. Biz de şu Moskova'ya yamanlaptılar şekilde. Madar Kudabey genelmiş. Biz rejani to'ldirishimiz kerak, keyin o'zim borib Moskvaga hal qilaman masalani deb aytdi dedi. Keyin uyga ham bormadim, divanda bir mizg'ib oldim. O'zi ruhan jismonan cho'kkan edi dedi. Keyin paxta plani tug'ilgan 1 soat 45 minutga mo'ljallangan qat'iy dastur bo'lgan, konsert va boshqasi bor. Ilojsiz shuni qisqartiringlar deb aytdi dedi boshda. 1,5 soat kelsam qisqartiringlar. 1 soat 15 minut chunki demak sog'lig'i ancha nima bo'lgan, nima gapi ichidan o'tayapti, nima gap bo'lgan Aliyev aytgandi bir Müslüman brother sıfatında. Keyin tugagandan keyin yine bular 40 ming tonna üstüme aladılar. Qo'shimcha. Lekin derada paxta qilgan emas. 6 million kerak. Qilish kerak. Ana shuni aytgandan keyin mayli deb bo'ynimizni aldık dedi. Keyin bu bir kichik delashib man bor, shuda bir piyola choy ichadilar. Nima der ekan aytgan gaplarini guvohlik beryapman bu kishining gaplarini. Arxivlari menda bo'lgani uchun keyin ketayotganda davlat chetinda paxta terib yurganlar bo'ladi. To'xtang deb to'xtadilar. Bu taza depan hiç kütürmegen. Şurada bir 7-8 yaşar bir oğul balam anasını yandırırken. Şimdi çakır bakan Rashidov, başını sılagen. Turgen yapırıp, manaşı yiğitler, tırınç aman buluşçudan beri paktanı becerişimiz gerek. Siyaset de şuna kadar yapırken. Kimse çay içken, ketken. Medeleki Aytadır Rahmetlik, adam bir Karadim'de şimdi ibara var. Birden nemaksa çöküp kaldıydı bizde. Bizde bir paksa taşadıydı. İki paksa taşadı bir de adam dedi. Birden bir başka musibet çıkan adam birden kesin, buradan bir paksa deyendi. Şu Rashidov bir paksa taşıp geldi Taşkent'ten. Yüzeki görgende hakikaten sopa sopa şeydi. Ularını kançelik çarpıken, kançelik ağır şaraitteyken de gidip biz yakışı biler. Sönmeyin. Buna geldiğinizde bu adam birinci Sintiyabr ayında Efiyopya'ya bak geldi. Sabır ittifakını delegatsiya rahbari sifatida. U yerda haligi dengiz sathidan juda baland davlat. U yerga boradigan har bir delegatsiya rahbari oldin gorizontal sifatda dam olish kerak bo'lgan inson. Bu odam bu inson dam olmagan. Bu birinchi ta'siri. Ikkinchidan, ular 70-chi yilda infarkt boshlanib o'tkazgan. 2,5 sutkadan keyin xonamda hayronman, nima sababdan Moskvadan rahbarlarimizdan bittasi to'satdan keldi. Ming yillab kelmaydigan odam.
ayol kişiydi, oturuptu. Şavkat Turabekov degen Farg'ona viloyati bo'yicha muhbirimiz bordi vremeni. To'satdan kirib keldi de yuzlari oqarib ketgan, bir narsa demoqchi bo'ldi, ali u unga qaraydi, menga qaraydi, boshqa qilatdi, keyin Ersmat aka sizga mumkinmi dedi. Men o'rnimda turdim-da tashqariga zvensiya sechaz dedim, tashqariga chiqdim. Sharof aka o'ldi degan xabar keldi dedi. Mana ali odam ayniqsa ali birga yurib, tanish bo'lib, qanaqadir bir munosabatlar bo'lgan paytda juda ham og'ir qabul qilar ekan. Qayerdan eshitding bu? Nima bo'ldi desam, samolyotda olib kelyapti ekan dedi. O'sha yerda 3ta pog'ir bo'lgan. Shu pog'irlar Sharof Rashid shunaqa bo'lgandan keyin qochib ketgan ushalasi ham. Ushalasi ham qochib ketdi bu. Lekin bu Stavlinik Moskvaniki bo'lgan. Lekin uni Sharof Rashid o'lgandan keyin eng yaqin do'stlari talab qildi operatsiya qilishga. Shunda hammasi aniqlardi. Lekin yuqoridan Moskvadan topshiriq berib kategorik zaprat qildilar. U demak atravleni bo'lgan. Ha, zahar. Uni o'zini povari bor. O'zini povari. Lekin nima uchun bu ishda qochib ketgan povarlarni hali ham nomadim. Nomadim. Lekin to'shda o'sha atravleni bo'lgan. Zaharda o'ldirildi degan gapga nima deysiz? Bilasizmi nima? Men bu gaplarning hammasiga qarshi. Demak, o'sha kuni ertalab ko'rinishlari, kayfiyatlari yaxshi edi. Yo'q, yaxshi emas. Yo'q. Sog'liqlari ham yaxshi bo'lmagan. Uni biz hech kimga ayta olmaymiz. O'ta ketgan charchoq hol. Infar bo'lgan odamni unchalik charchashlik qanday bo'ladi? Bizda zaharlandi degan noto'g'ri. Men o'zim umrlarini oxiriga o'zim kafan qilib, kechirasiz, o'zim yaglarini bog'lab, oyoqlarini bog'lab, o'zim ortib, o'zim qabrga qo'yganman. Men o'zim shaxsan borib hali tekshirganimcha yo'q, lekin menga ishonchli toza, pokiza odamlarning og'zidan eshitganimni aytib beraman. Sharof akani ikki kishi yuvishadi. Masalan, o'sha paytda bir tomonni yuvib, ikkinchi tomonga ag'dargan paytda og'zidan qon keladi dedi. Ikkita katta meditsina sohasidagi yirik shaxslar qotib qolishadi. Akademiklar. Akademiklar. Bunaqa bo'lish kerak emas u. O'z o'limi bilan o'limi degan, masalan, jasadda bunaqa bo'lish kerak emas u degan. Endi bu ko'proq o'sha eshitganimiz asosida aytilayotgan gaplar, lekin bo'lgan bosimlar va bunga Sharof Rashidovichga bo'lgan har xil zug'umlar butun hammasida bu narsani bo'lishi ehtimoldan xoli emas degan xayolga kelasan. Endi bir xillar unday deyishadi, bir xillar bunday deyishadi. Men endi bu narsani o'z vaqtida so'ralmadik, vaqt so'tganda keyin so'radik. Xursand oilalar turmush o'rtalaridan xursand aytdilarki, sog'liqlarda kamchilik bor edi, vaqt so'tganda aytib beraman dedilar. Lekin afsuski, buni biz oxirigacha yetalmadik, ishlamadik, aytmadilar. Biz ushbu hujjatli filmni tayyorlash jarayonida Sharof Rashidovning sirli o'limi haqida bir necha xil qarashdagi ishtirokchilarning fikrlarini sizning hukmingizga havola qildik. Ularning ko'plari bevosita o'zlari kuzatgan voqealarini, eshitganlarini, kuzatganlarini, bilganlarini gapirishdi. Bir narsani aytish kerak, biz hujjatli filmni nihoyasiga yetkazish asnosida yurgan paytlarimizda ayrim vatandoshlarimizdan bizga telefon qo'ng'iroqlari bo'lib, aslida Sharof Rashidov o'lmagan, u sovet josuslari tomonidan qochirib yuborilgan, Amerikada yashagan va hatto mustaqillikka erishganimizdan keyin ham boshqa bir nomda, boshqa bir inson qiyofasida O'zbekistonga kelib ketgan va 2004-yildan keyin vafot etgan degan fikrlarini aytdi. Sizning qo'lingizda shu holatni aniqlaydigan, isbotlaydigan dalil hujjat bormi? Deganimiz ular aytdiki, yo'q, biz eshitganmizlar. Eng yomon tomoni biz eshitgan odamlar bugun oramizda yo'q, yaqin yillar orasida ular ham dunyodan o'tib ketdi deyishdi. Endi yana mulohaza qilishga to'g'ri keladi. Sharof Rashidovning o'limidan keyin uning ukasi Asir Rashidov darhol yetib boradi voqea joyiga va yangasi Sharof Rashidovning turmush o'rtog'i Xursandoy ayadan so'raydi.
Nima bo'ldi, akam soppa-soq edilar-ku. Nima bo'ldi, ayting yanga, deb so'raganda, Xursanoy Rashidov aytadilar-ku, Asiljon, hozir biroz shoshmay turing, keyin aytaman, dedilar. Va ushbu fikrni Sharof Rashidov bilan bog'liq tadqiqotlar olib borgan Abdusattor Tojiboyev ham o'zining o'sha biz bilan bo'lgan muloqotlarida eslatadi. Undan tashqari Sharof Rashidovning jiyani, ya'ni Odil aka Hamroqulov bilan suhbatlashganimizda u kishi ham ana shunday voqea bo'lganligini va Xursanoy aya nimadir demoqchi bo'lib demaganligini aytdi. Demak, shulardan xulosa chiqarish mumkinki, Sharof Rashidovning o'limi haqiqatdan ham sirli bo'lgan va bugun o'sha bizga qo'ng'iroq qilib Sharof Rashidov aslida o'lmagan degan fikrlarni biz inkor etmagan holda aytishimiz mumkinki, balki haqiqatdan ham Sovet josuslari Sharof Rashidovni qochirib yuborgan bo'lishi mumkin. Lekin hozircha bu haqda bizda birorta hujjat va dalil yo'qligi uchun bu gaplarni biz odamlar orasidagi mishmish sifatida qabul qilamiz. Haydar Aliyev bilan uchrashuv haqida har xil fikrlar aytilmoqda. Ayrimlar bu uchrashuvdan keyin Sharof Rashidovning kayfiyati tushib ketdi, rangida o'zgarish sezildi desa, uning tarsoqchisi Sadulla Muhammadqulov esa aksincha, ularning suhbati juda samimiy va ko'tarinki ruhda o'tganligi, hatto avtomashinaga o'tirgan Sharof Rashidov "Xani Mulla Sadulla, mayakni qo'ying, yangiliklarni eshitaylik" deganini esladi. Kayfiyati yaxshi bo'lganda Rashidov mudom "mayakni eshitaylik" der edi, deb xotirlaydi tansoqchi. Har holda Haydar Aliyev o'shanda Rashidovga nimalardir degani aniq. Haydar Aliyev deyir ki, "men Sharof Rashidova dedim ki, ehtiyotli ol, o'zini qo'ru. Senin arxandan ishlar görülür." Yani bunu özü de elə deyib ki, bilsin. Aslında dememəliydi o boyda. Görün onun nə boyda böyük hörməti, məhəbbəti var dosta. Dostluğa etibarlı idi. Heydər Əliyev çox mərd adam idi. Dostunu heç vaxt satmazdı. Onun üçün Andropov yox. O bilirdi ki, vəzifə gəldi, gedərdi. Dost qalandı. Taqdirining chigal o'yinlarini qarangki, Sharof Rashidovning vafotidan keyin ko'p o'tmay Andropovning o'zi sirli ravishda olamdan o'tdi. Undan keyin davlat tepasiga kelgan Cherinenko ham uzoq yashamadi. Har ikkala bosh kotib Kremlning bosh shifoxonasida vafot etdi. Holbuki o'shanda SSSRning KGBsiga Andropov va Cherinenkoning zaharlab o'ldirilgani haqida ma'lumot kelib tushadi. Biroq bosh shifokor Chazovning yozib bergan ko'rsatmasi bo'yicha davolangan bosh kotiblarning fojiali taqdiri haqida jiddiy o'rganishlar olib borilmagan. Ammo Kremlning bosh kotiblari va ularning safdoshlarining sirli o'limi sabablari tahlil qilinganda g'aroyib holatlar kuzatiladi. Publitsist yozuvchi Ismat Ko'chiyevning Sharof Rashidovning g'alabasi kitobida yozilishicha, 1981-yilda AQSh prezidenti bo'lib ish boshlagan Ronald Reagan Oq uyda bo'lib o'tgan kichik doiradagi bir yig'ilishda shunday deydi. "Ikkinchi jahon urushidan keyin biz SSSRdan o'tib ketgan edik. Karib krizisida sovetlar bizga tenglashdi. Ammo hozir ular bizdan o'tib ketdi. Bu haqda jiddiy o'ylash kerak", deydi va Amerika Markaziy razvedka boshqarmasiga topshiriq beradi. Bu topshiriq natijasida Kremlning bosh rahbarlari bosh shifoxona xodimlari tomonidan zaharlanib o'ldiriladi. Amerika josuslik xizmatining qo'li bilan nafaqat sovet rahbari yo'qotildi, balki davlat tepasiga kelgan Gorbachyovning qo'li bilan sovet imperiyasining kuli ko'kka sovrildi. Bo'lib o'tgan voqealarni tahlil qilar ekanmiz, demak, Sharof Rashidovdek salohiyatli inson va yetuk rahbar ham o'z ajali bilan o'lmagan degan shubha paydo bo'lishi tabiiy. Va o'sha 1986-yilning 20-maydan 21-mayga o'tar kechasi poytaxt Toshkentni ko'chalaridagi chiroqlar kechasi o'chiriladi. Faqat O'zbekiston SSR KGBsining o'sha yerda bo'lgan imorat hozir buzildi. Imoratda chiroqlar yonib turadi va O'zbekiston Kompartiyasi markaziy komitetining binosida chiroqlar yonib turgan edi. Qolgan joylarda chiroqlar o'chiriladi va harbiy holatga keltiriladi Toshkent. Chunki Sharof Rashidovning qabri bezovta qilinayotgan edi. KPSS markaziy komitetining qarorida go'yoki Sharof Rashidovning o'rniga uning qiyofadoshi ko'milgan, u qochib ketgan degan fikrlar ham ilgari surilgan edi. Undan tashqari Sharof Rashidov juda katta miqdorda boylik, oltinlar yiqqan,
uni o'sha qabrga yaqinlari ko'mgan bo'lishi mumkin degan ahmoqona taxminlar ham bor edi. Va nihoyat qabr buzib jasad chiqariladi. Lekin na oltinlar va ular kutgan na boshqa narsalar chiqmaydi. Yo'q qotsa botir ko'payadi degan bir maqol bor xalqimizda. Shu mana Rashidovni go'rdan olib go'rga soldikda qo'pol qilib aytsak, biroq miq etdimi? Mana markaziy o'sha payti 84-yildan to o'sha 90-yil esir tugaguncha markaziy matbuotda Pravda, Izvestiya, Komsomolka, Trud, televideniyada har kuni o'zbek ustiga mavzu og'dargan o'zbek poraxo'r, o'zbek korrupsioner, o'zbek tekin tamoq degan haqoratomuz qancha maqollar chiqdi. To'g'ri, keyin oxirida o'zimizda 90-91-yillarda bir ikki javoblar bo'ldi. Lekin 89-yilgacha birorta javob bo'lmadi. Biz endi mana shu Rashidov taqdiri misolida o'tmishda yo'l qo'ygan xatolarimizni takrorlamasligimiz uchun bugun nima qilishimiz kerak? Shu savol bermoqchimizga. Nima qilishimiz kerak? Nima? Eng avvalo o'sha millatda g'urur uyg'otish kerak, g'urur uyg'otish kerak deyiladi-yu. G'urur qayerdan uyg'onadi? Qayerdan? Uni masalan, to'g'risi propaganda bilan ham, targ'ibot bilan ham, mayli u ham yordam berar. Lekin mana shu g'ururli xalqlarni har bir oddiy bir cho'ponidan tortib rahbarigacha kitob o'qigan, bilimli, o'zini kimligini biladi, o'zini kimligini anglab yetadi. Odam kimligini anglab yetishda esa tarixni o'rni juda katta. Tarixni o'rni katta. Afsuski o'qimaymiz. Afsuski o'zligimizni bilmaymiz. Avvalo millat o'zligini anglab yetish uchun esa ta'lim, ma'rifat. Bundan boshqa yo'li yo'q. Taniqli shaxslarning atrofida ba'zan to'qima, gohida yolg'on aralash ig'vo, fisqu fasodlarning aylanishi tabiiy, lekin Sharof Rashidovdek o'ta zukko, bilimdon, diplomat, har tomonlama yuksak tafakkurli insonning sha'ni, qadr-qimmatiga bu qadar tajovuz qilmoq kimga va nimaga kerak edi degan savol tug'iladi. Mana Esirda eng mashhur shoirlardan biri bo'lgan, eng yuksak mukofot Leyli mukofotlarini olgan Rasul Hamzatovni mana shu bizda bo'lgan shu Rashidovchilikka masalan shu munosabatida o'sha kishini men juda bir dono ekanligini Rasul Hamzatovni. Birinchidan, ikkinchidan mana shu O'zbekistonimizga va Sharof Rashidovga nisbatan shu qadar pastkashlar, nohaqlar bir aql bovar qilmaydigan aytaylik shu qabrni bezovta qilishlar. Ana shulardan shu Rasul Hamzatov ham aziyat chekib, hatto bizdan borgan jurnalist bir ikkitasini qabul ham qilmagan. Sizlar qanaqa xalqsizlar? Shunchalik masalan pastkashlikka borasizlarmi? Shu qabrdan shunday ulug' zotni bezovta qilib ketgandan keyin shu qadarlarga badnom qilish bu xalqqa yarashmaydi-ku. Sizlar qanaqa xalq bo'llaringiz? Shunday O'zbekistonda buyuk xalq edilaringiz, o'zbek xalqi. Shunchalik amalga soqovga aylanib qollaringizmi deb aytgan. Sharof Rashidovni faoliyatiga bag'ishlangan bugungi hujjatli filmda biz u kishini o'ta ilohiylashtirib yoki xatolarini yashirib boshqa fazilatlarini, kamchiliklarini xaspo'shlashdan tiyilishga harakat qildik. Chunki xolaymizmi yo'qmi Sharof Rashidov qanchalik fidoilik ko'rsatgani bilan u Sovet davridagi siyosiy rahbar edi. Uning imkoniyatlari juda katta emas edi. U mustaqil rahbar sifatida faoliyat olib bora olmagan edi. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan o'sha Moskvadagi Kremldagi korchalonlarning ko'ngliga yo'l topib, ma'lum ma'noda O'zbekistonning turli shaharlarini barpo bo'lishida, oltin konlarini topilishida, ayniqsa poytaxtimiz Toshkentning chiroy ochib boshqatdan qiyofasini o'zgarishida juda katta hissa qo'shganligini ham unutmaymiz. Sharof Rashidov bilan bog'liq xolis voqealarni xolis nuqtai nazardan yoritishga harakat qildik. Sharof Rashidov bilan bog'liq murakkab kechinmalar va bo'lib o'tgan voqealar bugungi kunlarimiz uchun ibrat va saboq bo'lg'usidir.